Merhaba ustalar. Moskva'ya yetip geldik. Avtorinik, avtozapças. Kivski şase oldu da bana ustalar. Bunu kuvada pottu. Yakın joyda. Hyundai Staria'lar kelgan mana. Görüyorsunuz mu? Oo, dahşat. Terip koygan. Hyundai Strex. Şuna hazır mahinalar kelgan ustalar. Sotuda. Az zor Starex. Dahşat mahinalar mana. Mashinani bukolarini terish qo'yibdi. Afsus eng zo'ri mana. Dadan dadan. Bizi o'lmas. Kashshay deb nomlangan Matiz. Mana. Zapchas bo'lib yotibdi. Bechora. Lekin bari yuradi. O'g'nosi yuradi. Ko'ryapsizlarmi? Gazellarga zo'r Starex. Staria Hyundai. Ona. Yaponski hamas görüyorsunuz. 1,5 milyondan turibdi. 1,5 milyon rubl. 2 milyon rubl, 2,5 milyon rubl. Pozitsiyasiga qarab olinar ekan. Tanlab kirib ko'rib chiqdik. Videoga oldirmoqdi. Tashqarida turib olib olyapmiz o'rtoqlar. Moskvadamiz. Kimdan kim ketadigan bo'lsa o'rtoqlar O'zbekistonga. Xabarlashaylik. O'zbekistonga ketadigan shopurlar 2 kishi tayyor ketamiz deganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar.